Assalomu alaykum, hurmatli aziz atmichilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Kecha Surxondaryo Termizda edim, bugun mana Toshkentdaman. Hurmatli aziz liderlar, bilasizlar, bugun Andijonda bo'lsam, ertaga Qoraqalpog'istonda bo'lishim mumkin. Har qachon komandamizni rivojlanish ravnaqi uchun doim tayyorman. Kecha yaqin Koreyani o'zidan bir 10 karobkacha yuk kelgan. Hozir yukka olgani ketyapmiz. Biz bilasizlar, bizni komandamizga Qirg'izistondan o'ta gabarit katta tonnalab yuklar kiradi. Turkiyadan ham o'ta katta gabarit katta yuklar kiradi. Komandamiz o'ta gigant bo'lganligi uchun hamma joylardan O'zbekistonga komandamizga yuklar kirib kelmoqda. Rossiya saytida yo'q mahsulotlar, Qirg'iziston, Qozog'iston saytida, Turkiya saytida yo'q mahsulotlarni Koreyadan chiqarib beryapmiz. Xudo xolisa mana shu Koreyaning yuklari i Turkiyaning yuklari hamda faqat mana shu ikkita davlat yuklarini hozir olgani ketyapmiz. Xudo xolisa rolik qilib jo'nataman. İnşallah nasip olsa bizi İqbola komandamızda en katta savdo obroti mavjud. Agar kimde kim İqbola komandasını orzu qilsa, albatta İqbola komandasiga qo'shiling. Biz sizlarni kutamiz va sizlarni joni dilimiz bilan yaxshi ko'ramiz. Albatta atomida tez va onzar rivojlanish faqat İqbola komandasida mavjud.